Mahallalarda inson qadri uchun bajarilayotgan ishlardan boxabar bo'lish, xalqni qiynayotgan muammolarga yechim topish, aholi farovonligi uchun qilinayotgan sa'y-harakatlarni sektorlar kesimida o'rganish, aholi bilan bevosita muloqot qilish hamda hududlardagi kriminogen vaziyatni o'rganish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti maslahatchisi, Ichki ishlar vaziri, Bosh prokuror o'rinbosari hamda boshqa huquqni muhofaza qilish organlari rahbarligidagi respublika ishchi guruhi Andijon viloyatida o'rganish ishlarini boshladi. Viloyatda aholi nisbatan zich joylashgan hisobga olgan holda asosiy e'tibor ish o'rinlarini yaratish orqali fuqarolarning bandligini ta'minlashga qaratilmoqda. Xususan ishchi guruh mas'ullari Andijon shahar Iqbol mahallasida joylashgan Ishga marhamat mono markaz faoliyati bilan tanishishdan boshladi. Mazkur muassasada 600 nafardan ortiq yoshlarni kasb-hunarga o'rgatish orqali bandligini ta'minlash va doimiy daromad manbayini yaratish tajribasi o'rganildi. Shu kungacha mono markazda 27 ta yo'nalish bo'yicha kasb-hunar o'rgangan 842 nafar fuqarolarning bandligi ta'minlanadi. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, eshitish va gapirish imkoniyati cheklangan 16 nafar fuqarolar ham shular jumlasidandir. Shu yerning o'zida Andijon shahrining 1-sektor hududida joylashgan 18 ta mahallalarga biriktirilgan hokim yordamchilarining aholini ijtimoiy-iqtisodiy qo'llab-quvvatlash, kambag'allikdan chiqarish bo'yicha faoliyat yuzasidan taqdimotlar bilan tanishildi. Shahardagi Bog'ishomon mahallasida yaratilgan hudud tajribasi mas'ullar tomonidan alohida e'tirof etildi. 700 xonadon bo'lib 3608 ta aholi sonida yashaydi va bularni birinchi navbatda xatlov natijasida viloyat hokimimiz tashabbusi bilan xatlov natijasida bularni men 4 xil toifaga ajratmoqchi. Bu toifalarga ajratishimni asosiy maqsad kimlarga men birinchi navbatda yordam ko'rsatishimni asosiy maqsad qilib va ularni belgilab oldim. Bulardan 423 tasi zangor xonadonlar, bular o'ziga to'q xonadonlar, o'rta hol xonadonlar ko'k rangli 72 nafari va ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsiz oilalar, ishsiz ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar 42 nafarini ajratib oldik. Hozirgi kunda 7 ta mini sexlar tashkil qilib, hududda o'zida va u sexlarga shu xonadonlardagi kelinlar, xonadondagi qizlarni ish bilan band qilish maqsadida 67 ta ishsizdan 42 tasini hozirgi kunda joylashtirdik. Shundan 17 tasi hozir yangi subsidiya asosida, yangi hozir biz hujjat topshirib qo'yganmiz, subsidiya qilsak 10 tasiga issiqxona qilib beramiz va 7 tasiga chok mashina olib beramiz. Oldimizda bo'lgan maqsad kambag'allikdan xoli hududga aylantirish va ishsizlikni yo'qotish. Hammamizga ma'lumki, bugungi kunda har bir sohaning jadal rivojlanishini informatsion texnologiyalarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Shu bois mehmonlar Andijon shahrida joylashgan IT park faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Tashkil etilgan Andijon Digital City texnologik parkining umumiy yer maydoni 5,5 gektarni tashkil etadi. Texnoparkda 41 nafar xodimlar faoliyat ko'rsatib kelmoqdalar. Bugungi kunda IT park veb dasturchilar tomonidan viloyatdagi korxona va tashkilotlarning rasmiy veb-saytlarini yaratish ustida ish olib borilmoqda. Shuningdek, yosh dizayner mutaxassislar tomonidan zamonaviy arxitektura va high-tech uslubidagi binolarning dizaynini yaratish va viloyatdagi muassasalar obyektlariga qo'llash bo'yicha amaliy ishlar boshlab yuborilgan. Ishchi guruh a'zolari mazkur olib borilayotgan ishlar bilan ham yaqindan tanishdilar. Navbatdagi manzilda Oltinko'l tumani Jalabek mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi mahalla faollari, nuroniylar, mahalla hokim yordamchisi, profilaktika inspektori, yoshlar yetakchisi, mahalla raisi va uning o'rinbosarlari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuv davomida aholini rozi qilishga qaratilgan muhim va kechiktirib bo'lmaydigan masalalar xususida so'z bordi. Bundan tashqari, jamoat xavfsizligi konsepsiyasi belgilab berilgan vazifalar yuzasidan mas'ullar va profilaktika inspektoriga ko'rsatmalar berildi. Mahalla faollari tomonidan esa bir nechta masalalarda murojaatlar ham bo'ldi. Mazkur murojaatlarni ijobiy hal qilish maqsadida tegishli rahbarlarga ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Oltinko'l tumani Cho'ntak mahallasi aholisi sixona orqali daromad topishni yo'lga qo'ygan. Ishchi guruh a'zolari ushbu mahallada bo'lib, fuqarolar Muhammadjon Karimov, Hoshimjon Xo'jayev hamda Abdusalom Abdurahmonovlarning xonadonlariga tashrif buyurdilar va fuqarolarning daromad manbayiga aylanib ulgurgan sixonalarda yetishtirilayotgan mahsulotlar va olib borilayotgan ishlar bilan tanishdilar. Mahalla aholisi ayni kunlarda sixonalar orqali pomidor yetishtirib, yurtimiz bozorlariga yetkazib bermoqdalar. Bu orqali ular ham daromad topib, o'z oila a'zolarini ish bilan band qilib kelmoqda. Agar otamiz to'rt sotik, 1,5 ta ko'chat sig'adi. Ko'chatimizning nomi Varganza. Mana hammagimiz yetilganda hamakchilar keladi, uz beramiz, yashiqqa bosib olib ketadi. Oldini mana 9,000 dan sotdik. Yana 3-4 kundan keyin yana yetilishini poylab turib yana keladi. Yana yashig'ab keladi, yana bosib olib ketishadi. Mehnat orqasidan, daromad orqasidan qornimiz, ustimiz, yurishimiz,
Hamma yo'q shuning ichida. Hosilimiz xudo xolasa mashincha. Bu angara bu. Uzavrasiz, suvni qo'yavrasiz, yana yetilib, yana uzavrasiz. Baliqchi tumani Oqtepa mahallasi chindan ham tuman markazidan 40 km olisda joylashgan. Ishchi guruh a'zolari mazkur mahallada bo'lib amalga oshirilgan obodonlashtirish ishlari bilan ham tanishdilar. Mahallada yillar davomida yechimini kutayotgan kommunal, ijtimoiy-iqtisodiy sohadagi muammolar joriy yil boshida boshlangan bunyodkorlik ishlari o'z samarasini ko'rsatdi. Misol uchun, trikotaj korxonasi, bolalar bog'chasi barpo etilishi, maktab kapital ta'mirlanishi, mini stadion qurilishi, ko'chalarga beton qoplamasi yotqizilib, ishkom qurilishi aholini rozi qilishdagi oliy maqsad yo'lida qadamlardan biri bo'ldi. Xotin-qizlar kasb-hunarga o'qitildi. Qisqa muddatda bunyodkorlik sharofati bilan mahalla tanib bo'lmas darajada chiroy ochdi. Mazkur olib borilgan ishlar to'g'risida mahalla aholisi bilan ham samimiy suhbat olib borildi. Avvalgi ko'chalar, bolalarimiz maktabga loylarda, oyoqlar loyib borib kelardi. Allohga shukr, mana o'ylamaganmizda bunaqa bo'lishini, mana nima deydi, betonli ko'chalar, mana uzum valishlar, uzumlarni ekdik. Doholasi 5-6 yilda uzumlar ko'tarilib, hammani havas qilgudek bo'ladi. Qolaversa, men ikkinchi guruh nogiron o'g'lim bor. Hech ham e'tiborsiz qolmaydi, hammasi e'tiborda. Kecha kuni Jizzax viloyati Zomin tumaniga borib, matonat oromgohida bir haftadan olib keldi. Kayfiyati juda ham yaxshi. Ushbu mahalladan so'ng Baliqchi tumani Tovuldi mahallasidagi olib borilayotgan ishlar ham ko'zdan kechirildi. Mazkur mahallada aholining murojaatlariga asosan yangi tibbiy punkt qurilib, foydalanishga topshirilgan. Nuroniylar tomonidan davlatimiz rahbari boshchiligida yurtimizda olib borilayotgan ishlar xususida iliq fikrlar bildirildi. Mana bu yerga obodonlashtirish haligi obod mahalla dasturida mahallamizda qilingan ishlar, yo'llarimiz bo'ldi. Suvlarimiz chiqdi, svetlarimiz yangilanyapti, tibbiyot punkti mana mashinaga yangi mana nimani olib kelib o'rnatib qo'ydi. Ichida hozir doktor, 3 medsestralar bular ertam atandan to kechqurungi shu 8-9 mahallaga xizmat qilyapti. Ilgari 3-4 kilometrga borardik, hozir yo'limiz yaqin bo'ldi. Bolalarimiz ham yugurib chiqamiz. Emlash kerak bo'lsa, hali ukol-pukol olish kerak bo'lsa, yugurib olib chiqsak, darrov ukolni qilib, dori-darmonini ham o'zlari, doringiz bormi desak, dorisini ham beryapti, xudoga shukr, rahmat. Shundan so'ng respublika ishchi guruhi a'zolari tibbiyot punktida yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Ishchi guruh tashabbusi bilan viloyatdagi kriminogen vaziyatni yanada barqarorlashtirish maqsadida maxsus tezkor profilaktik tadbirlar o'tkazildi. Tadbirlarning birinchi kunida 21 jinoiy va 34 ma'muriy holatlar aniqlandi. 2 nafar qidiruvdagi shaxslar ushlandi. Ilgari sodir etilib, fosh etilmasdan qolayotgan og'ir turdagi jinoyat ochildi. Yo'l harakati xavfsizligi yo'nalishi bo'yicha o'tkazilgan maxsus avtoreyd tadbiri davomida 852 qoida buzarliklar aniqlangan bo'lib, haydovchilar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Ishchi guruh vakillari viloyatning barcha tuman shaharlarida bo'lib, mehnatkash, Andijon xalqining turmush sharoitlarini yaxshilash, huquqni muhofaza qilish, ijtimoiy-iqtisodiy sog'liqni saqlash, ta'lim va boshqa sohalardagi muammolarni manzilli bartaraf etish choralarini ko'rmoqda. Mazkur sa'y-harakatlarning tub zamirida esa aholini rozi qilish, davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilayotgan islohotlarning natijalarini fuqarolarimiz kundalik hayotida his etishlarini ta'minlashdir. Respublika ishchi guruhi mas'ullari tomonidan o'rganishlarning ikkinchi kunida viloyatning Marhamat, Buloqboshi, Xo'jaobod va Andijon tumanlarida amalga oshirilgan ishlar bilan tanishdilar. Xususan Marhamat tumani Mirishkor mahallasida hokim yordamchilarining aholini ijtimoiy-iqtisodiy qo'llab-quvvatlash, kambag'allikdan chiqarish bo'yicha faoliyati hamda tuman sektor rahbarlarining bandligini ta'minlash, ijtimoiy-iqtisodiy ko'makka muhtoj oilalarga yordam ko'rsatish va jinoyatchilikni mahallaba jilovlash bo'yicha amaliyotning natijadorligi tahlil qilindi. Jumladan mazkur mahallada joylashgan Asr Umidi mas'uliyat cheklangan jamiyat agromarkazida aholi bandligini ta'minlash orqali doimiy daromad manbaini yaratish amaliyoti bilan tanishildi. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, Asr Umidi mas'uliyat cheklangan jamiyati aholi tomonidan sabzavotlarni ulgurji xarid qilib, mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlariga eksport qilish bilan shug'ullanadi. Yana bir muhim masalalardan biri yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishdir.
Shu bois mas'ullar tumanning Alatepa mahallasida joylashgan Erkin Vohidov nomidagi shaxmat maktabida tashkil etilgan musobaqa jarayoni hamda maktabda yaratilgan sharoitlar bilan tanishtirildi. Shundan so'ng zamonaviy kutubxona hamda oyna ishlab chiqarishga ixtisoslashgan Andijon Glass mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli ishlab chiqarish zavodi faoliyati ham e'tibordan chetda qolmadi. Hammamizga ma'lumki, bugungi kunda har bir sohaga informatsion texnologiyalarni keng jalb etish zamon talabi hisoblanadi. Cargo Prime logistika markazida yuklarni masofadan nazorat qilish kerakligi, hujjatlarni onlayn tarzda amalga oshirish tajribasi o'rganildi. Markazda 117 nafar yoshlarning bandligi ta'minlanganligi mas'ullar tomonidan alohida e'tirof etildi. Bu yerda dastlab ochganimizda 50 nafar yigitlar ishlagan, yigit vaqtida ishlagan bo'lsa, hozir 90 nafarga yetgan. 3 smenada 8 soatdan ish olib boriladi. Xo'p, bu yerda ishlayotganlar asosiy qismi shu tumanimiz yoshlari hisoblanadi. Bularda experience deymiz, tajribasiga qarab oylik maoshlari belgilanadi. Misol uchun dastlab kelganda 2 oy 150 dollardan to'lasak, keyin 300 dollar, 5 oyga borgandan keyin 600 dollar, 1 yilga borgandan keyin 1000 dollardan oylik ish haqi beramiz. Bu yerda tajribasi 3 yil 4 yil bo'lgan yigitlarimiz bor, ular 3000 4000 dollar atrofida ish haqi olishadi. Marhamat tumani Paxtakor mahallasi joylashgan tutchilikka ixtisoslashtirilgan ipak ko'chat klaster fermer xo'jaligida mahallada yashovchi ehtiyojmand aholining bandligini ta'minlash orqali doimiy daromad manbaini yaratish amaliyoti o'rganildi. Shu yerning o'zida mahalla raisi, profilaktik inspektori, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli va yoshlar yetakchisining hamkorlikdagi faoliyati o'rganildi. Keyingi manzil Buloqboshi tumani bo'ldi. Qumguzar mahallasiga profilaktik inspektori, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli va yoshlar yetakchisining hamkorlikdagi faoliyati o'rganildi. Tumanning 3 ko'cha mahallasida nuroniylar va mehnat faxriylari bilan ochiq muloqot o'tkazildi. Ular tomonidan aytilgan murojaatlardagi muammolarni bartaraf etish bo'yicha mutasaddilarga topshiriqlar berildi. Shundan so'ng Buloqboshi tumani Nurzamin mahallasida joylashgan Faizem klasteri va ishlab chiqarish jarayonlari bilan yaqindan tanishildi. Hozirda klasterda 200 nafar fuqarolarning bandligi ta'minlangan. Tumanning Shirmon Buloq mahallasi joylashgan 55-chi sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida 5 tashabbus doirasida uyushmagan yoshlar o'rtasida sportning mini futbol, voleybol, tennis va armrestling turlari bo'yicha tashkil etilgan musobaqalarda ishtirok etib, g'oliblarga qimmatbaho sovg'alar ulashildi. Chekka Xo'jobod tumanida yangi barpo etilgan Nektar Agromet xususiy tibbiyot klinikasi aholiga yaratilgan sharoitlar, tibbiy xizmat turlari va sifatlari bilan tanishildi. Tumanning Qidirsha mahallasida yashovchi fuqaro Sudoxon Xo'jaqulovaning xonadonida zotdor tovuq va qo'ylarni yetishtirish orqali o'zini o'zi band qilish amaliyoti o'rganildi. Profilaktik inspektorlarga o'z hududidan xizmat uylari ajratilishi, ularni xalq bilan hamnafas bo'lishga, har qanday vaziyatda tezkorlik bilan muammolarni bartaraf etish imkonini bermoqda. Qidirsha mahallasi profilaktik inspektori Xurshidbek Badalovning xizmat uyida yashash sharoiti o'rganilib, mas'ullar tomonidan televizor, mikroto'lqinli pech va bolajonlar o'yinchoqlar to'plami topshirildi. Ishchi guruh mas'ullar tomonidan og'ir toifaga kirgan mahallalarga katta e'tibor qaratilmoqda. Jumladan Andijon tumani Saddatagi mahallasida yobodonlashtirish ishlari jarayoni bilan yaqindan tanishildi. Mahallada 15 km ichki yo'llar ta'mirlangan, elektr ustunlar va ichimlik suvi tarmoqlari tortilgan. Ishchi guruh tashabbusi bilan viloyatdagi kriminogen vaziyatni yanada barqarorlashtirish maqsadida maxsus tezkor profilaktik tadbirlar o'tkazildi. Tadbirlar davomida 46 ta jinoiy va 78 ta ma'muriy holatlar aniqlandi. 5 nafar qidiruvdagi shaxslar ushlandi. 2 ta jinoyatlar fosh etildi. Yo'l harakat xavfsizligi yo'nalishi bo'yicha o'tkazilgan maxsus avtoreyd tadbiri davomida 1956 ta qoidabuzarliklar aniqlangan bo'lib, haydovchilar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Viloyatda amalga oshirilgan ishlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar o'rganishlar yakuniga bag'ishlangan yig'ilishda tanqidiy tahlil qilindi. Respublika ishchi guruhining Andijondagi o'rganish ishlari davom etmoqda.